Aka. Nima Ne tushish kerak? uryapsiz? Ne uryapsiz? Nima tushish kerak? Pampersni o'zingizga olyapsizmi, aka? Ha, o'zingizgami? Mana bundan oling, yaxshi. Zo'rmi shu? Ha, shu zo'r, aka. Bo'pti, aka, charchamayman. Mana bitta boshqachalari ham bor. Просто ko'rishga keluvmidingiz? Bu yerda просто ko'rish mumkin emasda. Yo, bu yaxshi emas lekin, aka, mana bu yaxshi. Mana shuni bitta ichib ko'rasiz. I ne ochasiz? Ey! Men buni majburlamayman-ku, jinni bo'lganmisiz? Voy, kambag'al. Kambag'al! Sizni turib tursin, aka, chiqib ketayotganda olib ketaman. Окутала меня, окутала, как будто мой сон. Marihuana, himalamasa, leta, letalla. Buni qayerdan eshitayotganimni bilasizmi? Nima bor? Nima kerak? Eshitayotganimni bilasizmi? Bilmaysiz. Mana. Ayoqda odamlar turibdi-da, chetroqqa o'tib olaylik. Kamerani tagida turmaylik, ursam keyin yozib olmasin. Любой videoni skopiratsiya qilib, mana shu yerga bitta tashlasangiz, ko'rasizmi, bir sekundda chiqarib beradi. Ateist yozib turam, chizuvchi bilan round deb yozsangiz, osmon кружочек qilib beradi. Hop. Buni aka, если что, отчет xotiningiz so'rab qolsa, saytingiz isbot qila oladi. Voy, tushmadi-yu. Tushmadi, aka. Nima Ne tushishi kerak? uryapsiz? Ne Nima uryapsiz? tushish kerak? Bu ne? Ha? Bo'ldi, aka. Ol.